ton uchinchi b kitobimizni kirish darsini boshlab olamiz biz ushbu kitobda quyidagi mavzular haqida gaplashamiz birinchisi kooa ya'ni turmush qurishimga hali boryai qachon bo'lsa ham ishlay olamansport bilan shug'ullangandim tanam yaxshilandi bo hozir kiyib turgan kostyumingiz yaxshi yarashgan nayga yo. ya'ni yoshingiz o'tsa o'tgan sayin vataningizni sog'inasiz elektrni tejab foydalanmasak bo'lmaydi kayagimi saam ya'ni koreys milliy cholg'u asbobi odam bo'yidak keladi bu sarami yoniz sayranyo ikkala odam sevishgan odam deyapsizmi

kofeni hammasini ichgan deb o'ylab man tashlab yuborgan edim bu qo'shimcha bu yerda gapga e'tibor bergan bo'lsak demak hali tugallanmagan sh harakat ya'ni ichib tugatilmagan harakat buni a gapda ko'rish mumkin bo'ladi qo'shimcha bilan sinonim sifatida oladigan bo'lsak n nn qo'shimchasini olamiz ya'ni zamondosh qo'shimcha zamondosh qo'shimcha inna qo'shimchasi bilan sinonim va uni farqli tomoni taom qo'shimchasi yuqorida aytganimizdek o'tmishda boshlangan lekin tugallanmagan ish harakatlarga nisbatan qo'llaniladi bunga misol hozir moqton kecha yegan tarvuzimni xolodilnik ichiga soldim demak hali tugallanmagan hali u predmetdan qolgan ya'na yoki zamondosh qo'shimcha inna qo'shimchasi esa o'tmishda bajarilib bo'lingan ya'ni kim tugallangan ish harakatlarga nisbatan qo'llaniladi oe nega kecha man yegan meva yoki polis tarvuz edi demak bu tugallanib bo'lingan ish harakatlar sirasiga kiradi ojikachi kechagacha iliq bo'lgan ob havo to'satdan sovuqlashdi simte itton ya'ni kravat yonida bor bo'lgan ko'zoynak yo'qoldi apple omoniga applem og'rigan paytimda onam tez tez tayyorlab beradigan ovqatni yeyishni man opam o'rgangan kitob orqali korey tilini o'rgandim demak mana shu holatlarda qo'llash mumkin bo'ladi asosan gaplarni o'rtasida keladi faqatgina bu sizlarga yosi bor mana shu yoni dardidagi pokini ko'ri olamiz oldin yongiakam mingan velosipedni olib hozirgacha yaxshilab minyapman birinchi rasm ho'p bu yerda ikkinchi suhbatdosh esa man yosh bo'lgan paytimda har doim opam kiygan kiyimlarni kiyishim kerakligi uchun yomon ko'rardim sizga ikkinchi rasm ya'ni avtomobil uchinchi rasm kiyim mana shu namunadagidek qilib siz tom qo'shimchasidan foydalanib ya'ni kim biror kim mashinani mingan va ana shu mingan mashinani siz doomiy ravishda bajarib kelmoqdasiz ya'ni tugallangan ish tugallanmagan ish harakatlariga tuslashingiz kerak bo'ladi yuqori grammatikadan foydalanish shart keyingi mavzuyimiz qo'shimchasi o'zbek tiliga bu qo'shimcha ku deb tarjima qilinadi va keladi bu qo'shimchani qisqartirib ana tarzda ham foydalanish mumkin tinglovchi yoki boshqa odamlar ham biladigan narsani tekshirish yoki <laughs> suhbatdosh yaxshi eslab olmayotgan <laughs> narsani bildirib berayotgan <laughs> paytda foydalaniladi misol uchunbugun mitingga kelmaydimi miting bu yoshlar uchrashuvi asosan yoshlar orasida mashhur yujinni yigiti borku shuning uchun chaqirmadim mitina birgalikda qatnashadi tez yer ekan arzon va mazaliku hozir metroga minish <imitation> <imitation> yaxshi nega kech qoldim deyapsanmi bu yerga qara man vaqtliroq kel deb aytgan edimku a fransuz tilini julyandan so'rab ko'ring fransuz odamiku bu qo'shimcha bilan sinonim sifatida olishimiz mumkin bo'ladi kodini yo' qo'shimchasi bilan sinonim ya'ni uh sinonim tajima u yu da sababli deb tarjima qilinar edi yoki ku lekin farqli tomoni shundaki qo'shimchasi gapirayotgan paytda foydalanadi lekin kodini yo qo'shimchasi esa adosh bilmaydi ya'ni faqat man bilgan sababni man gapirayotgan paytimda foydalaniladi yoki ikkinchi uchinchi shaxslar sizlarga yonsib bor birinchi raqam ostida yujin shiin yomg'oriaranyo yujin ingliz tilini judayam yaxshi bilar ekan ho'p qanday yaxshi bilar ekan o buni namunaga korib ko'ramiz jnjinkoreyini judayam yaxshi bilar ekan ygui esa aa amerikadan kelganku demoqda amerikadan kelganni bilasiz lekin shunchaki sizga eslatib qo'yyapmiz ikkinchi uchinchi to'rt beshinchi raqamlar ostidagi so'roqlar yani savollar sizlar uchun keyingi mavzuyimiz tolsenga enda qo'shimchalari bu qo'shimcha kelgusidagi fikr yoki rejangizni gapirgan paytda foydalaniladi misol uchunk yo'q ya'ni taxminan nechta ko'rmoqchisiz yoki ko'rish rejasidasiz ikkitalarcha farzand ko'rish fikridaman deyilmoqda ahi enaahi l senga timchalari qo'shiladi bu qo'shimchalar orasida siz xohlasangiz sengak yoki uni o'rniga kexvek yoki yejon uchalasidan bittasini qo'llashingiz mumkin bo'ladi grammatika ozaga albatta ga ucchalasidan bir biri qo'shiladi va unga ida ya'ni sosilo qo'shiladia yejon qo'shimchasi alohida ajralib turadi ya'ni kim konkret belgilangan kelajakdagi ishiniz haqida gapirayotgan paytda foydalanadi ya'ni sengaa qaraganda kuchliroq

bir oy davomida yevropaga komandirovkaga borib kelish fikridaman deyilmoqda ko'rib turganlaringdek asosan gaplarni yakunlab keladi va bizga yonib berilgan nay insi ya'ni nay n mani hayotimdagi ya'ni ya'ni bir yildan keyingi sizni planlaringiz cho'roq chichik ya'ni bitirish ishga kirish bu misol tariqasida berilgan ho'p endi yani buni biz bir yildan keyingina namuna tarzda aytadigan bo'lsak ya'ni taxminan qachon ishga kirish fikridasan ya'ni man universitetni bitirishim bilanoq ishga kirish fikridaman endi o'n yildan keyin o'zinizni fikrlaringizni mana shu tarzda yoritishingiz kerak bo'ladi yoki yigirma o'ttiz qirq yildan keyingi albatta fikrlaringizni yuqoridagi grammatikadan foydalangan holatda yoritib berishingiz kerak bu sizlarga yonsib va bizni so'nggi mavzuyimizyoyon mroa o'zbek tiliga moqchi bo'lsa hali bor yoki ikkinchi tarjimasi sshga hali bor deb tarjima qilinadi bunga misollar okoronayo orossoo ai chichikto motenden teo taxminan qachon turmush qurish fikridasiz man turmush qurmoqchi bo'lsam hali bor hali ishga ham kirmaan kirmaganmanku deyilmoqda bu qo'shimcha asosan mana shunday morota ya'ni o'tgan zamonda keladi hech qachon buni yo'q tarzda xiyonjega qo'ymaysiz bunda xato bo'ladi pachimiqo'shimchasi ari qo'shiladi saram ya'ni koreys odamdek koreys tilida gapirmoqchi bo'lsangiz hali bor bu qo'shimchani ir yoyo qo'shimchasidan keyin ajik so'zini qo'sangiz bu yerda o'qiganimiz kabi ajik so'zini qo'ysangiz gapingiz yanada tabiiy chiqadio'qishga kirganligimga hali ko'p bo'lmaganligi uchun bitirish bitirishga hali bor ishim hali ko'p qolganligi uchun tugatishimga ya'niki tugatishimga hali bor va bu yerda yozib berilgan to'rtta rasm beshinchisiga o'ziz biror bir namuna qo'yishingiz kerak bo'ladi yo ya'ni bolangiz bu o'sha bog'cha bo'lsa bog'cha bolasi bo'ladi ya'ni bolangiz bog'cha bolasimi yo'q bu yerda rasmda turgan ko'rib turgan bo'lsak bür demak bu yerda bog'cha yoshiga yetmagan bola demak bunday javob beramiz a yo e aynen o'zinteryon azik morod da yo'q mening farzandim ya'ni mening oam bog'cha bolasi bo'lmoqchi bo'lsa bo'lishiga hali bor mana shunday aytish mumkin bo'ladi ikkinchi uchinchi to'rtinchi rasmlar ham sizlarga oa j gitara yani endi gitarani yaxshi solar ekansiz yo gitarani man hali yaxshi csolishimga hali bor deb javob berishingiz kerak bo'ladi bu yerda maragi bor maragini birgalikda o'qiymiz ilbon yujin bilan qanday qilib ilk bor uchrashgansiz kutubxonada man ichgan kofeni to'kkan to'kib yuborgan 아, 아, 그래서요. 신유춘은 대신 사주겠다고 하던데요. 그런데 사실은 나한테 반해서 ha shuning uchunmi yanadauzr so'rayotib o'rniga kechki ovqatni sotib olib beraman deb aytgan lekin aslida manga bir ko'rishda yoqib qolganligi uchun yaniki

do'stlashib ko'rganda xarakterimiz to'g'ri kelmaganligi uchun har kuni urushyapmizavvallari ikkalangizni qo'l ushlashib ketayotganingizni ko'rsam judayam havas qilar edim aytgancha uchrashadigan joyingiz asosan qayerda 공원에서 자전거도 타고 han daryosi bog'ida velosiped ham minib kinoteatrga ham tez tez boramiz deyilmoqda nariga ikki bu yerda yaxshilab o'zliglar 오쿠브 ko'rasizlar bu sizlar uchun o'qib ya'ni namunali ifodali o'qib buni tarjima qilishlaring kerak bo'ladi va grammatikalarni mana shu asosda foydalanishilarga maslahat qilinadi va bu yerda munj bor <laughs> 내가 주겠다. 여러분이 생각하는 배우자의 arshi ya'ni sizlar o'ylaydigan yoki sizlar fikrlaydigan turmush o'rtog'ingizni shartlari qanday ya'ni sizdan so'rayaptiki sizni bo'lajak turmush o'rtog'ingiz qanday sifatlarga qanday jihatlarda bo'lishi kerak mana shuni so'rayapti sizdan siz bunga berishingiz kerak bo'ladi va grammatik testlar bor yuqoridagi barcha o'rgangan grammatikalarimizdan test tuzilgan mana shu testlardan mana shu grammatikalardan foydalanib b gaplarni davom ettirishimiz kerak bo'ladi qachon bo'ladiqachon ya'ni ko'p marotaba chet elga o'qishga chiqadiganligim uchun ya'ni bitirishimga hali bor ko'p marotaba chet elga o'qishga chiqadiganligim uchun bitirishimga hali boryo'q demak ryo yon morotta qo'shimchasidan foydalandik mana shu tarzda ikkinchi uchinchi to'rtinchi gaplarni o'ziniz davom ettirishingiz kerak bo'ladi bu joylarni